Aka. Mana подделка. Подделка mi? Hı, bering. 100%mi? Javob bilan. Hozir man sizga ko'rsatib beraman. Yuzini ko'ryapsiz, sochlarini ko'ryapsiz, to'g'rimi? Mana bu yoqasida yozuvini qarang. Xo'p, mana bu yuzni qarang. Ko'ryapsiz? Shokoladnikidagi bo'lib qolgan. Bu tozasi. Ko'zni ko'ryapsizmi? Sochlarni dona-donaligini ko'ryapsizmi? The United States of America deb yozuv yozgan. Mana bunda yo'q-da. Ha. Endi qarang, ikkinchisi mana bu usi yuzni ko'ryapsiz, juda xira ko'ryapsizmi? Mana. Ha. Mana. Ko'ryapsizmi? И mana bu yerda 100 100 degan raqami yo'q. Endi buni qarang. Usi 100, tiniq ko'rinyapti. Ha. Ko'rdingizmi? Mana bu yuzlarni ko'ryapsizmi? Ha. Keyin endi. Mana buni qili bor, ko'ryapsizmi? Mana soch, qili. Qili yo'q. Endi qarang. Buni pastiga o'tkazadi, buni tepasiga olib qoladi. Bunaqasiga ham tashiyman, bunaqasiga ham tashiyman. Sal yonbosh ishlatib ham tashiyman. Hammasini tepaga olib qoladi. Bu подделка.